Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugungi videoyimiz Asal Shodiyeva biografiyasi haqida bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, video roligimizni boshladik. Asal Shodiyeva 1992-yilning 19-aprel sanasida Toshkent viloyatida dunyoga kelgan. Asal 2 yoshligidan boshlab to 14 yoshligigacha Toshkentdagi 206 sonli bolalar va o'smirlar musiqa maktabida tahsil oladi. Shundan keyin aktrisa Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy Universitetini tamomlaydi. U talabalik paytlaridan boshlab bir qancha filmlar va kliplarda suratga tushishni boshlagan. U ingliz va rus tillarini mukammal biladi. Aktrisaning karyerasining debyuti 2008-yilda suratga olingan Jannat qaydadir filmidagi Luiza roli bilan boshlanadi. Oradan bir yildan keyin suratga olingan Janob hech kim filmidagi Oydin, Poyma-poy filmidagi Asal, Uylanish filmidagi Durdona obrazlari aktrisaga haqiqiy mashhurlikni olib keladi. Shu ketishda 2016-yilgacha ko'plab filmlarda suratga tushgan Asal Shodiyeva 2016-yilda qo'shiqchi Shohruxxon bilan turmush quradi. Aynan mana shu yildan keyin aktrisa o'zbek filmlarida ko'rinmay qoldi. 2020-yilda Shohruxxon va Asal Shodiyeva o'g'il farzandli bo'lishdi. Chaqaloqqa esa Muhammad Yusuf deb ism qo'yishdi. Bugungi kunda Asal Shodiyeva televideniyada va filmlarda ko'rinmay qoldi. Shunday bo'lsa ham u ijtimoiy tarmoqlarda, ayniqsa Instagramda har hafta ko'rinish beradi. Aktrisaning rasmiy Instagram akkauntida 3,5 milliondan ortiq kuzatuvchisi bor. Biz ham san'atkorning keyingi ishlariga omad tilagan holda videoyimizni yakunlaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.